Коронавирус pandemiyasiga qarshi keskin kurash va qat'iy chora-tadbirlar olib borilayotgan bir vaqtda ayrim shaxslar vaziyatni to'g'ri anglamasdan o'zboshimchalik bilan karantin qoidalarini buzib, o'zlari va yaqinlari hayotini xavfga qo'ymoqdalar. Bundaylarga esa qonunda belgilangan tartibda tegishli choralar ham ko'rilmoqda. Xususan 9-aprel kuni soat 13:50 da Namangan shahrida yashovchi fuqaro Chortoq aylanma yo'li hududida karantin qoidalarini buzib, avtomashinasini maxsus ruxsatnomasiz boshqargani uchun unga nisbatan yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydoniga olib ketilayotgan vaqtda xodimlarning harakatiga to'sqinlik qilib, janjal ko'tarib, mayda bezorlik sodir etadi. Mazkur holat bo'yicha o'tkazilgan sud majlisi davomida fuqaro karantin tartiblarini buzib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimasdan jamoat joyida baqir-chaqir qilib, ichki ishlar organi xodimining qonuniy talablarini bajarmaganligi uchun unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 54-moddasi 2-qismi, 183-moddasi va 194-moddasi 1-qismida belgilangan tartibda jarima hamda 15 sutka qamoq jazosi tayinlandi. O'z salomatligiga befarq bo'lgani ushbu fuqaroga juda qimmatga tushdi. Belgilangan tartibga rioya qilmay, uyda qolmagani uchun endi u 15 kun davomida qamoqda o'tirishiga to'g'ri keladi. Xulosa qiling, ko'rilayotgan chora-tadbirlar behudaga emasligini biroz anglashga urining.